Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bizda quyidagicha misol berilgan, ya'ni onlik sanoq sistemasiga o'tmasdan quyidagi amallarni bajaring deyilgan. Bu nima degani? Agar sonlar bizda 5-lik sanoq sistemasida berilgan bo'lsa, o'sha sanoq sistemasida hisoblang degani. Agar tayyor bo'lsangiz, boshladik. Birinchi masalani ko'rib turibsizlar. 4342 5-lik sanoq sistemasida, 4221 5-lik sanoq sistemasida. Ularni qanday qilib qo'shamiz? Oddiygina qo'sh amali orqali bajaramiz. 2 ga 1 ni qo'shsam 3. 5lik sanoq sistemasida 4 ga 2 ni qo'shsam 6. 5lik sanoq sistemasida 6 raqamli yo'qligi uchun 1 ko'paytiruv 5 plus 1 holatidagi 1 ni yozib, 1 ni dilda saqlab qolamiz. 3 ga 2 5. 5 ga 1 dildagi bilan 6. 6 ni xuddi yana shunday 1, 1 ni dilda. 4 ga 4 8, 1 ni dilda bilan 9. Bu degani 5 ko'paytiruv 1 plus 4. Mana javobi chiqdi. Keyingi masalalarni ham boshlaymiz. Ikkinchi savol bu 2 lik sanoq sistemasida berilgan. 0 1 0 1 10. Son hosil bo'lar ekan. Ikkalasini qo'shganimizda. 3-uchinchisi ham, ya'ni 2 lik sanoq sistemasida berilgan quyidagi sonlar yig'indisini toping degan. 1 ga 0 ni qo'shsam 1. 1 ga 1 ni qo'shsam 10. Keyingisi 1 bo'ladi chunki 0 0 ga 1 ni qo'shsam 1. 0 ga 0 ni qo'shsam 0 va oxirdagi 1 ga 1 ni qo'shsam 10. Mana shunday son hosil bo'ldi. Keyingisini endi ko'rib chiqamiz. 5032 9-lik sanoq sistemasida 2106 9-lik sanoq sistemasida bularni qo'shsak qanaqa son hosil bo'ladi? 2 ga 6 ni qo'shsak 8, 3 ga 0 3, 1 ga 0 1, 5 ga 2 7. 9lik sanoq sistemasida. Keyingisi ifodamiz 2lik sanoq sistemasida berilgan. Endi yana bir asosiy qoidalardan birini unutmang. Har xil sanoq sistemasidagi sonlarni bir-biriga qo'shish mumkin emas, ya'ni bu qoidalarga nisbatan. 1 ga 1 ni qo'shsam 10, 1 yotda 0 ga 1 1. Keyin yana 1 ga 1 qo'shsam 10. 1 ga 1 10 10. 2 lik sanoq sistemasida. Keyingisi 7 lik sanoq sistemasida berilgan 6235 qo'shilgan 3463 7 lik sanoq sistemasida. Qo'shamiz. 3 ga 5 ni qo'shsam 8. 8 7 lik sanoq sistemasida yo'qligi uchun 1 ko'paytiruv 7 plus 1. 1 7 lik sanoq sistemasida 1 yotda. 6 ga 3 9, 9 ga 1 10, 1 ko'paytiruv 7 plus 3. 3 1 yotdi. 2 ga 4 6, 6 ga 7. 6 ga 1 qo'ysam 7, 7 soni 7 lik sanoq sistemasi yo'qligi uchun 0 ni qo'yamiz, 1 yotdi. Undan keyingisi 3 ga 6 9 10, 13 1 bo'ladi bu 7 lik sanoq sistemasida. Endi keyingisi 11111 lik 2 lik sanoq sistemasiga 1 1 ni qo'shamiz. Bu ham 2 lik sanoq sistemasi. Undan ketdik. 0 0 0 0 va 10. 6 xonali son hosil bo'ldimi? Ha, 6 xonali son bo'ldi. Demak, bu to'g'ri. Va oxirgi sonimiz 7062. 8lik sanoq sistemasida 504. 8lik sanoq sistemasida ko'paytiramiz. 4 kere 2 8. 8 ni biz 1 ko'paytiruv 8 plus 0 deb yozishimiz mumkin va bir dilda. 4 kere 6 24. 4 kere 6 24 1 dildagi bilan 25. Mana bu ko'paytiruv amali. 25 degani bu 3 ko'paytiruv 8 plus 1. 1 ni yozamiz 3 dilda. 3 ni 0 kere 4 0 3 dildagimiz 3. 4 kere 7 28. Endi 8lik sanoq sistemasidagi uchun 3 ko'paytiruv 8 plus 4. Sizlarga yaxshi ko'rinyapti degan umiddaman. 4 u 3. Keyin nollarni qo'yib chiqamiz. Endi 5 kere 2 10. 10 degan 1 ko'paytiruv 8 plus 2. 2 1 dilda. 5 kere 6 30 31. Bu degan 3 ko'paytiruv 8 plus 7 degani 7 ni yozamiz 3 dilda. 5 kere 6 3 ni ham endi tushiramiz. Va 5 kere 7 35. Bu degani 4 ko'paytiruv 8
Gülüs 3 degen. 3'ü 4. Ve ahirisi kaldı. 0, 1, 2, 3, 5, 4, 7, 11. 11 degen yere. 1 köpeytürü 8, plus 3 degen. 3'ünü yazalımız 1 dildi. 6, 7. 1 dildi. 3, 4. 8'e sonrası demesi de sonra teyni bularken. 437, 35, 10. Hazırca misallarımız özünün hayatı yetti. Hayır, salamat bulayım.